tubik holatga kelib qoldi. Er u yoqda ichib yuribdi, ayol bu yoqda doktorxonadan boshini ola olmay yuribdi. Bu vaziyatni yaratuvchi sifatida yaratuvchi bu yerda nimani ko'ra oladi hozir? Alamnimi? Og'riqnimi? Qiynoqnimi? Qurbonliknimi? Siz yaratuvchi bo'lsangiz, shu vaziyatda nimani ko'rgan bo'lardingiz? Agar siz yaratuvchi bo'lib shu vaziyatni yaratgan bo'lsangiz, har biringiz mana shu og'riqli vaziyatni yaratdingiz, nimani ko'rardingiz bunda? Nima bor bu yerda? Siz yaratgan narsada og'riq bormi? Siz yaratgan narsada qiynoq bormi? Siz yaratgan narsada yomonlik bormi? Siz yomon narsani yarata olasizmi? Siz o'zingizga zararli narsani yarata olasizmi? Yaratuvchi o'ziga zararli narsa yaratadimi? Yo'q. Faqat sevgini yaratadi. To'g'ri, faqat sevgini. Qaysiki uning uchun juda muhim bo'lgan sevgini yaratgan. Bu savol sevgiga aylangunigacha chuqurlashtirilgan. 10 karra chuqurlashtirilgan, 1000 karra chuqurlashtirilgan. Toki sevgiga aylanmaguncha chuqurlashtirildi. Shunchalar sevgidan uzoqlashtirildiki, endi yaqin borishga qiynalyapti. Ruh qiynalyapti, chunki sevgidan uzoqlashib ketdi. Chunki vaziyatda faqat og'riqni, qiynoqni, azobni, karmani, qurbonlikni ko'rildi vaziyatda. 20 yil davomida faqat shu nazarda qaralgan vaziyatga nisbatan. Faqat shu nazarda qaralgan. Bu vaziyatni men yaratuvchi yaratdim. Menga o'zimga zararligi uchun yaratdim deb qaralgan. Bu yerda yomonlik bormi? Yo'q. Eslab qoling. Nimaiki vaziyat yaratdingiz? Faqat sevgi uchun, sevgiga qaytish uchun, sevgini tan olish uchun, yaratuvchiligingizni eslash uchun, yaratuvchiligingizga qaytish uchun, yaratuvchiga, asl birinchi nuqtaga, yagona yaratuvchiga qaytish uchun yaratiladi vaziyat. Siz shunchaki yaratuvchidan shunchalar uzoqlashib ketgansizki, har biringiz shunchalar uzoqlashib ketgansizki, o'zingizni yaratuvchanligingizdan, yagona yaratuvchidan shunchalar uzoqlashib ketgansizki, vaziyat borgan sari katta-katta obro' top kelyapti. Katta-katta obro' top kelyapti. Chuqurlashib kelyapti. Borgan sari chuqurlashib kelyapti. Muammo girdobini uchi yo'q. O'sha g'altakni uchi yo'q yechaysiz hozir. Tugunni uchi yo'q. Chunki 20 yildan buyon xuddi shu hayot. Inson ongida qarab ko'rdingiz, mundoq qilib ko'rdingiz, undoq qilib ko'rdingiz, gaplashmay ko'rdingiz, uzoq bo'lib ko'rdingiz, pul bermay ko'rdingiz, erkakligini tan olib ko'rdingiz, ayolligingizni tan olib ko'rdingiz. Unaqasiga qaradingiz, bunaqasiga qaradingiz. Bu shunchaki inson ongida qarashlar, ya'ni bu shunchaki taktikalar. Bu taktika. Na oldin biz shunday ishlaganmiz. Buni har biringiz bilasiz. Ya'ni vaziyatni yechish bilan ovora bo'lganmiz ilgari. Vaziyatni sevgini ko'rish bilan emas, vaziyatni yechish bilan. Pul bermay ko'rsam yaxshimikan? Berib ko'rsam yaxshimikan? Yoniga qaytsam yaxshimikan? Uni chaqirib olsam yaxshimikan? Bolalarimga qarasam yaxshimikan? Tashab qo'ysam yaxshimikan?
Kolegimi kiyib yürsəm yaxşımikən, yoki kəltorağını satıb alsam yaxşımikən. Yəni başlıqla nazarda qaraganımızda savollarımızga. Yəni nə qıb görsəm yeçimgə baradı deyib hər xil yollarını qıb görganmız. Dav Gulidaxonam bu şürməganlar. 20 il davomida hər xil yolunu qarab görganlar turmuş urtoq bilan murosa bilan yaşab ketish üçün. Har xil yo'lini qarab ko'rgan. Nima qilsam ekan? Nima qilsam yaxshi bo'lar ekan? Nima qilsam to'g'ri bo'lar ekan? Nima qilsam oilam joy-joyida bo'lar ekan? Ming xil yo'l. O'ylab ko'ring, har biriz o'zingizni vaziyatingizga qo'yib ko'ring hozir. O'zingizni vaziyatingizni savol o'rnida ko'ringda, shu savolni siz qanday qilib aylanib yuribsiz atrofini ko'ring endi. Bu shunchaki savolning atrofini aylanish degani. Savolning atrofini shundoq aylanib yuramiz, lekin savolga bormaymiz. Bormaymiz, savol yoniga ham bormaymiz. Chunki borsak sevgiga aylanib qolishimiz kerak.